Ahmad Muhammad Tursun. Siz qanday yashamoqchisiz? Hilol nashr, Toshkent, 2021. Bu ko'hna zaminda har kuni millionlab chaqaloq dunyoga keladi va deyarli shuncha odam bu foniy dunyo bilan xayrlashadi. Buning orasidagi muddat esa hayot deb atalib, har bir inson uni o'z bilganicha yoki boshqalarning tajribasiga suyangan holda yashab o'tadi. Ana shu hayotda qanday kun kechirgan ma'qul? Umrning poyonida afsus nadomat chekmaslik uchun turmushda nimalarga e'tibor berish kerak? Baxtli, to'kin va osoyishta hayot kechirishning biz bilmagan sinoatlari ham bormi? Qo'lingizdagi kitob muallifi ana shu savollarga imkon qadar javob topish ko'rinadi. Kitob mazmunli turmush kechirish, baxtli, saodatli bo'lish, turmush mashaqqatlarini yengish, salomatlikni asrash, halol yo'l bilan boyish, oila farog'ati, er va xotin munosabatlari, qiz va yigitlarni turmushga tayyorlash, ma'naviy va ruhiy olamni boyitish kabi ko'plab hayotiy mavzularni qamrab oladi. Insonlarning ruhiy olamini inkor etib, faqat moddiyatni targ'ib qiladigan g'arb dunyosida tinimsiz chop etilayotgan hamda kishilarga haqiqiy baxt-iqbolga erishish yo'llarini o'z andozalari orqali ko'rsatadigan kitob va dasturlardan farqli o'laroq, ushbu kitobda sof insoniy munosabatlar, asl qadriyatlar, iymon e'tiqodning tamal toshlari haqida batafsil so'z yuritiladi. Taqrizchilar. Tohir Malik. O'zbekiston xalq yozuvchisi. Bahodir Karimov. Filologiya fanlari doktori.